Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, hammangizga boshlangan yilingiz xayrli, barakatli bo'lsin. Xo'sh, bizani O'zbekiston bilan Benazir Saddagi razisasi 5 saat razisa qilib turibdi. Biz Vladivostokdan chiqdik, Saxalinga qarab yo'lga chiqdik, xudo xolasa 1200 km'dan sal jaldiroq yo'li. Uje 100 km'ni bosib o'tdik. Ular zo'r bo'ldi, Vladivostok ham bizga yoqdi, pogodasi ayniqsa vlazniy, belgiyamizdan nodidi. Pushaymon bo'lmadik, hammasi cho'tkindi, xudo xolasa Saxalinga boramiz. Bu yerda Saxalinda baliq tutishmoq ko'p odam aytibdi, baliq biz endi xudo xolasa Saxalinda okeanga chiqib baliq tutamiz, nasib etsa. Keyin yana navbat bo'lsak bo'ladi. Mashinamiz buzildimi deb ko'p odam yozibdi, mashinamiz buzilmadi. Mashinamizni shu yo'lda gatiram, qopudiy mashina yuklab keldik. Allohga shukr, tashakkurimiz zo'r.